Assalomu alaykum, hurmatli Zebin Zahmedova kan. Psixolog, psixoterapevt Zebin. Va sizlarga psixolog manbalar, psixolog yordam berish uchun bugun bir audio saboq berish. Nima uchun inson nolish? Mana shu haqda bugun suhbatlashsak. Inson nolishini birinchi sababi boshqalarni o'ziga jalb qilish uchun inson nol. Masalan, menga qiyin, bugun shu narsani qila olmayman, ipla olmayman. Va hokazo. Noluvchi insonni yuzlar burishib ketadi. Noluvchi insonni mimikasida noliydigan yuz qiyofa paydo. Agar bu inson siz bilan ha deb mana shu noluvchi ohang bilan gaplashayotgan bo'lsa, bilingki, u o'zini xo'rlangan, qiynalgan holatiga sizdan yordam kutadi va sizni kuchingizdan, resursingizdan foydalanish bir mas'uliyatni sizga og'darish niyati bor. Buni ataylab qilmaydi. Bu insonlar ataylab mana shu insonga nolishim orqali mana shunday vaziyatni shunaqa hal qilaman demaydi. Ammo uni ong ostida xuddi mana shunaqa holat yot, ya'ni sizni resurslaringizdan foydalanish, mas'uliyatni sizga og'darish, o'zi qo'ldan kelolmasligini tan olish va sen aybdorsan deyishni asosida nolishadi. Undan keyingisi bir sizda o'ziga nisbatan havas uyg'otish, o'ziga nisbatan bir mana ko'zlik uyg'otish, faqat buni boshqa yo'l bilan qil. Masalan, maqtanib qilmaydi, nolib qil. Ha, men pishloqni bugun tashlab yuborishga majbur bo'ldim. Qanaqa yomon voqea bo'ldi. A, qarang, shuni yegim kelmasa-ya, menga shu narsa osonmidi o'zi degan mana nolish tagida asosan sizga nolish orqali maqtanib bilib olishingiz. Shu insonni ozgina maqtab qo'ysangiz, u tinchi. Maqtanib nolishini bir holati sizdan sizga o'zini ko'z qilishni boshqa va nolishning yana bir yo'li hukmdorlikni paydo qilish. Men deydi, sen hukm o'tkazmoqchiman, faqatgina boshqachasiga o'tkazadi. Nolish shikoyat bilan, meni o'rtoqlarim meni qo'ymayapti, men ularga teng kela olmayapman, siz shu narsani qilib berishingiz kerak deganda, bu noligan inson shu yo'l bilan sizni manipulyatsiya qilayotgan bo'ladi. Ya'ni shu yo'l bilan sizdan bir najot kutish uchun sizga hukmron bo'lmoqchi. Mana shu nolishim yaxshimi? Sen aybdorsan bu nolishim. Va nolishda asosiy urg'usi nimaga beriladi? Nolgan inson mas'uliyatdan uzoqlashadi. Ular mas'uliyatni ota-onasiga, turmush o'rtog'iga, ustoziga, qo'shnisiga, o'rtog'iga, sevgilisiga beradi bo'yniga. Sen dursa, agar sizni bugungi kuningiz noliydigan inson paydo bo'lgan bo'lsa, ular bilan urishish, nolishini uzoq eshitish shart emas. Faqatgina aniqlang, nima uchun bu inson noliyapti? Bilingki, har bir nolishni tagida uni ehtiyoji bor. Ehtiyoji shuki, nolish orqali sizdan foydalanish. Kuningiz xayrli o'tsin va sizni psixolog Zebin Sahmedova noliming noluvchilardan yiroqlashing.